Dasht haqida ballada. Tog'lar kichraydi, pasaydi osmon. Yashab bo'lmaydi-ku, axir engashib. Jo'nadim balandroq osmonlar tomon. Ortimdan Boysunning dashti ergashdi. Men ishonmadi ufqlarga u, dosh berib tezlikning shamollariga. Ortimdan yugurdi yohu, qoqilib temir yo'l shpallariga. Vagonga chiqazib qay bir bekatda koyidim, bu ishdan zarra yo'q ma'ni. U ruhsiz cho'zildi tepa qavatga, biletsiz va pulsiz yo'lovchi kabi. So'ng shahar ko'chasi, xiyobonlari aro kezdim joylab dilimga uni. Odam u mashina olamonlari toptab ketishmasin ko'p kunduz kuni. Davru davron surdim har hafta ko'chib, ijara uylarning shavqi yodimda. Qattiq qo'l xo'jayin ko'zidan cho'chib, u beun yashadi mening yonimda. Muhabbat lovullab kirdi yurakka, ilk bora alamli so'zlar tingladim. Yuzlarimni bosib xoru xashakka, dashtimni quchoqlab tunlar yig'ladim. Bahorda ko'karib, kuzda sarg'ayib, sukunatu qorga o'ranib qishda. G'o'ra she'rlarimga boqdi mung'ayib, xullas sodiq bo'ldi har ezgu ishda. Ammo nima qilib qo'ydi bu yillar? Garchi men munaqqid aytganday o'sdim. O'rtamizga kirdi qay ayyor jinlar, ko'p xona uyimga sig'maydi do'stim. Yalinaman unga, bor, Boysunga bor, shaharga yarashmas sahroyi so'xtang. Borsang shamol tayyor, yomg'ir ham tayyor, tog'lar orasida yashaysan ko'rkam. Pandu nasihatlar berib tolaman, aldayman. Yur ketdik ifor tergani. Har bahor dovdirab Boysun boraman, Boysunga dashtini tashlab kelgani. Qaytaman, ammo dasht sezib ulgurar, dosh berib tezlikning shamollariga. Ortimdan halloslab shoshib yugurar, qoqilib temir yo'l shpallariga. Uyimga gezarib kirib kelaman. Meni asra endi inglizcha qulf. Shundoq ostonadan dasht qolar qarang, eshikka termulib uf tortadi, uf. Mana tong chog'ida ishga ketyapman. Yurak azobdasan qanday dard ezar. Junjikib egasiz it kabi g'amgin, vokzal maydonida yolg'iz dasht kezar. Yolg'iz dasht kezar.